o'sha yuki qiynayapti-da, o'shanga yordamga birinchi bo'lib otlanadi. Bu yoqda yubki kiygan, shim kiygan ayol uje unda erkaklik energiyasi shakllanganligi uchun, ko'pligi uchun erkak kishini nazarda unga yordam kerak emas. U qiynalib o'lib bo'lib qolayotgan bo'lsa ham erkak kishi bilmaydi uni. Nimaga? Ayollik nafosatingizni tekshirish uchun ikkinchi test. Bu juda oson. To'g'ri borasiz garderobingizga, mana shunday qilib ochasiz garderobingizni va o'sha kiyimlaringizdan hisoblang. Qanaqa kiyimlaringiz bor? Nechtasi shim, nechtasi kalta yubka, nechtasi uzun-uzun butun taningizni berkitib turadigan? Butun taningizni berkitib turadigan ko'ylak va ro'mollar. O'zingizni ko'ring shun bilan. Ya'ni agar sizda qani garderobingizda shimingiz ko'pmi, yubkangiz ko'pmi yoki uzun butun badaningiz yoptiradigan ko'ylaklaringiz, ro'molingiz bormi degan savol tug'iladi. Agar siz ko'proq shim kiyib yuribsizmi, bilingki siz o'zingizga erkaklik energiyasini tortib kelyapsiz, ko'paytirib boryapsiz. Yubkalarni kiyasizmi? Mini yubka deydi-yu. Endi shu qolganni tanqid qilmaganda, yo'q, bu tanqid qilish emas. Bu shunchaki aytib qo'yamiz. Xolisiz menga farqi yo'q qanaqa kiyinishingizdan qat'iy nazar. Meni bo'ynimdagi narsa emas. Men o'zimni ahli ayollarimga men javob beraman, atrofimdagi insonlarga. Siz ham o'zingizga javob berasiz. Men xolos ilmdan kelib chiqqan holatda aytayapman, bilimlarimizdan kelib chiqqan holatda. Ya'ni sizda aynan o'sha kalta yubka kiysiz, keyin undan tashqari shimlarni kiyadigan bo'lsangiz, o'zingizda erkaklik energiyasini yuqorilashtirasiz. Shim kiyganda erkaklik energiyasini yuqorilashtirasiz. Bu yoqda kalta yubka kiyganingizda siz energiya almashinuvi buziladi. Chunki energiya bunday aylanib-aylanib yerga kirib ketadi. Mana shun bilan nima bo'ladi? Energiya faoliyati sizda faol shakllanishni boshlaydi, aylanishi. Agar sizda polnisda ko'p joylaringiz ochiq bo'ladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Energiya bunday aylanadi, yerga kelishdan oldin bu yoqqa chiqib ketadi, bu yog'ingizga va sizni qorningizda, oyog'ingizda bitta joyda turib qoladi, xuddi ko'lmay suvga o'xshab. Ana endi hamma yo'g'i yopilgan. Ro'mollarni o'ragan ayol kishini siymosini qarang. Boshlamang. Ha, bilamiz nima ish qilib yurgan. Yo'q, menga tupirdim ular nima ish qilib yurganini. Fohishalik qilmaydimi? Menga qizig'i yo'q. Men sizlarga kiyim haqida gapiryapman. O'shaning uchun bilamiz, mayiti toza deyishdan oldin biz mayini toza, bu yerni tozaligi haqida ham gaplashayotganimiz yo'q. Ya'ni agar shunaqa ayolga qaraydigan bo'lsangiz, boshdanoq uzun kiyingan, ro'molli ayolni ana qiladigan bo'lsangiz, nima bo'ladi? Energiya o'zida saqlanib qoladi va o'sha mana shu energiya almashinuvi juda aktiv, faoliyati aktiv bo'lganligi uchun unda yuqori ayollik energiyasi bo'ladi. Endi tasavvur qiling. Bu yoqda shim kiygan, bu yoqda mini yubka kiygan, bu yoqda uzun ko'ylak kiyib, ro'mollarni o'rab olgan ayol. Uchalasini ham qo'lida yuk turibdi, qanaqadir bir setka turibdi-da. Erkak kishi nima bo'ladi? Tabiiy holatda ko'zi mana shunaqa yuk turgan ayolga tushadi. Erkak kishining xayolida aynan mana shu yuki bor, lekin yopiq kiyingan ayol uni nazarda qiynalayapti. O'sha yuki qiynayapti-da. O'shanga yordamga birinchi bo'lib otlanadi. Bu yoqda yubki kiygan, shim kiygan ayol uje unda erkaklik energiyasi shakllanganligi uchun, ko'pligi uchun erkak kishining nazarda unga yordam kerak emas. U qiynalib o'lib bo'lib qolayotgan bo'lsa ham erkak kishi bilmaydi uni. Nimaga? Chunki energiya tortadi bu yoqdagi ayol o'ziga tortadi. Haqiqiy ayolda, ayollik energiyasida u ojiz bo'ladi ayol kishi va mana shu ayollik energiyasi sachraganda
u ojizligi ham yetib boradi va ojiz insonga sarasi yordam berishga otlanadi. Yordam berishi mumkin biror narsasini ko'tarib yuborish yoki mashinani oldiga borganda eshikni ochib berish, biron bir joyda ham birinchi o'rinda unga iltifot ko'rsatish, eshiklarni ochib. Mana shunaqa. O'shaning uchun ro'mol o'ragan ayollarning siymosi boshqalardan qanaqadir bir ajralib turadi. Agar e'tibor bilan qaraydigan bo'lsa. Va energiya yuqori bo'ladi. Chunki chiqib ketmaydi-da, ya'ni oladi, chiqarib yormaydi. Energiya mana shunaqa aylanib juda o'sha faolligi oshib boradi. O'shaning uchun ayol kishi uzun kiyishi bilan, hamma joylarini berkitishi bilan ham kimnidir ko'z zinosidan saqlayapti, ham o'zini iffatini saqlayapti. Qarang foydalarini. Va kamiga o'zidagi ayollik energiyasini yuqorilashtiryapti. Mana. Mana sizlarga respekt. Savol. Gardiopiza qarab chiqqan bo'lsangiz, qanchasi ayol, ya'ni o'sha yubka shim ekan, qanchasi uzun ekan? Agar siz haqiqiy ayollik energiyamni rivojlantiraman, shakllantiraman desangiz, siz uzun ko'ylaklarni, ro'mollarni haqiqiy muslima, mukarrama ayoldek kiyinishdan boshlang.